Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol, turmush o'rtog'im bilan uzoqqa safarga ketganmiz, debdilar. Uylarida qaynonalar, ovsinlar qolgan ekan. Ular shunda uy jihozlarini ishlatib yuborsa bo'ladimi? Xo'p, endi agar uy jihozlarini ishlatish deganda shunchaki vaqtinchalik ishlatib turishlikni nazarda tutgan bo'lsalar, ularda haqqi bor bu narsada. Chunki ona va mana bu, ya'ni qaynona, qaynotalar bolani hamma topgan narsasi o'shalardiki aslida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardik, "Anta va maluka li abik" deganlar. Sen ham topgan mol dunyoying ham otangniki deganlar. Demak, mana bular aslida shuni ishlatib turishligi joiz. Lekin mana u ovsinlar degani, ovsinlarda mutlaqo haqqi yo'q narsada. Illo agar mana shu qaynota, qaynona yo'q, bular shuni ishlatib turadi degan bo'lsa, shunda haqqi bor, lekin shunchaki ular bu narsaga ega chiqishliklari, o'zaro shu narsani ega qilishliklari nojoiz bo'ladi. Keyin agar siz ularga bu narsani omonat tarzida tashlab ketganmisiz yoki saqlab turish va ishlatib turishlik uchun tashlab ketgansiz, shunga ham qaralinadi. Omonat tarzida tashlab ketgan bo'lsangiz, omonatga rioya qilib, u narsani buzmasdan, saqlab ishlatmasdan turishlik kerak bo'ladi. Agar ularga shunchaki siz vakil qilib ularni tashlab ketsangiz bo'lsangiz, ular mana bu narsalardan foydalanib turishliklari haqqi bo'ladi. Umuman olganda, bu qaynota bo'lsin, qaynona bo'lsin, ovsin bo'lsin, kim bo'lsin, undan qat'iy nazar, uy jihozlarini inson o'zini ehtiyoji yo'qmi, vaqtinchalik birovga ishlatib turishlik uchun qizg'anchiqlik qilmasligi kerak. Alloh taolo oyatda aytib qo'ygan: فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Namozlarda riyo qiladigan namozxonlarga vayl bo'lsin. Namozlarni unutib qo'yadigan namozxonlarga vayl bo'lsin. Ularki riyo qiladilar va uydagi jihozlarni birovdan qizg'anadilar degan. Demak, qattiq bir dashnom beryapti mana bu yerda. Qizg'anchiqlik uydagi inson o'zi ehtiyoji yo'q bo'lgan jihozlarni qizg'anishligidan qaytaryapti. Alloh a'lam.